Son yıllarda mamlakatimizda qimmatli qog'ozlar bozorini rivojlantirish borasida tizimli ishlar amalga oshirildi. Xususan qator qarorlar, farmonlar qabul qilindi. Xo'sh, bugungi kunda mamlakatimizda qimmatli qog'ozlar bozorida qanday o'zgarishlar ro'y berdi? Umuman olganda qimmatli qog'ozlarni mamlakatimizda tutgan o'rni qanday? Shular xususida Iqtisodiyot universiteti dotsenti Mahmudov Samariddin aka bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Salom. Keling, dastavval mamlakatimizda qimmatli qog'ozlarning qaysi turlaridan davlat tashkilotlari, idoralari foydalanadi? Shular to'g'risida qisqacha ma'lumot bersangiz. Xorijiy amaliyotga ko'ra qimmatli qog'ozlarning hozir turlari mavjud, lekin mamlakatimizda hozirgi kunda ulushga ega bo'lgan qimmatli qog'ozlar imtiyozli va oddiy aksiyalar, qarz majburiyatlari bo'yicha munitsipal obligatsiyalar, munitsipal obligatsiyalar, hukumat obligatsiyalari va korporativ obligatsiyalarda faol foydalanilmoqda. Istiqbolda shu ikkilamchi qimmatli qog'ozlar yoki xoslaviy qimmatli qog'ozlar ham mamlakatimizdagi o'sha mavjud aksiyadorlik jamiyatlarida oldi-sotdi jarayonda amalga oshishi kutilmoqda va kam-kamdan bo'lsa-da hozirgi kunda bu amaliyot boshlandi. O'zbekistonda qimmatli qog'ozlar bozorini rivojlantirishda qanday to'siqlar va muammolar bor? Shular xususida ham ma'lumot bersangiz. Albatta, bugungi kunda xorij amaliyotiga qaraydigan bo'lsak, qimmatli qog'ozlar haqiqatdan ham iqtisodiyotda asosiy tutgan o'rni hisoblanadi, lekin mamlakatimizda ham bu borada keng qamrovli ishlar qilinmoqda, lekin shu bilan birga ma'lum bir muammolar ham ko'zga tashlanmoqda. Bu birinchi navbatda o'sha likvid aksiyadorlik jamiyatlar, korxonalar qimmatli qog'ozlarning kamligi, ya'ni o'sha birjalarda fond bozoridagi birjalardagi kam ulushga ega ekanligi, ya'ni juda ham kam ishlatilmoqda. Ikkinchisi o'sha xususiylashtirish jarayoni, ya'ni asosiy kompaniyalar yoki o'sha davlat o'sha korxonalar davlat ulushiga ega bo'lgan korxonalar hisoblanadi. Shuningdek, uchinchidan o'sha aholining moliyaviy savodxonligini yetarli darajada emasligi, to'rtinchidan mana makroiqtisodiy ko'rsatkichlar ham bevosita ta'sir qilyapti. Bu o'sha inflyatsiya darajasining ko'tarilishi yoki foiz stavkalarini ko'tarilishi ham baribir qimmatli qog'ozlar savdosiga ma'lum bir darajada to'siqlar olib kelishi mumkin. Muammolar bo'lishi mumkin. Mamlakatimizdagi qimmatli qog'ozlar bozorini shu to'siqlarni, muammolar bartaraf etish uchun qanday takliflaringiz bor? Albatta, bu bo'yicha o'zimda ham va takliflarim bor va hukumat tomonidan ham ishlab chiqilgan bir qancha me'yoriy huquqiy asoslar ishlab chiqilgan, xususan o'sha xususan oladigan bo'lsak, qimmatli qog'ozlar to'g'risidagi 387 sonli qonun, aksiyadorlar va aksiyadorlar huquqlarini himoya qilish to'g'risidagi 370 sonli qonun, birja va birja faoliyati to'g'risidagi qonun, shuningdek O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 60 sonli farmoni, ya'ni taraqqiyot 2022-2026 yillarni rivojlantirish taraqqiyot strategiyasida ham fond bozori bo'yicha bir qancha vazifalar, maqsadlar belgilab berilgan. Xususan o'sha aytadigan bo'lsak, keyingi 6 yillikda, keyingi 5 yillikda fond bozori ulushini 200 million dollardan 7 milliard AQSh dollargacha yetkazish yoki xususiylashtirish jarayonlarini keng ko'lamda amalga oshirilish yoki shuningdek banklardagi o'sha xususiylashtirish jarayoni, xususan o'sha ushbu taraqqiyot strategiyasida Asaka bankni xususiylashtirish, Milliy bank, Qishloq qurilish bank, Xalq bank, Mikrokredit bank kabi banklarda qimmatli qog'ozlarni ommaviy ravishda birjalarga, savdolarga chiqarish kabi vazifalar berilgan. Albatta, o'zimni fikrimga keladigan bo'lsak, bu jarayonda endi ko'proq fond bozorida ishtirokchilar sonining ko'payishi bu likvidligini oshirishda albatta bu bozorda rivojlanishga ta'sir etadi. Masalan, Yevropa mamlakatlarini yoki o'sha AQSh davlatini oladigan bo'lsak, har bir iloji boricha fond bozorida yoki o'sha ishtirok etishga harakat qiladi korxonalari, ya'ni o'sha tashkilotlar. Mana bugungi kunda ko'rsangiz, o'sha oddiy o'sha Facebook kompaniyasi ham boshlanishi 100 ming AQSh dollaridan boshlangan o'sha birinchi ommaviy IPO'si va hozirgi kunda ko'rsak, qariyb 2 trillion 3 trillionga yaqin bozor kapitalizatsiyasiga ega. Ya'ni ular
chet eldagi korxonalar hammasi faqatgina o'zini faoliyati emas, balki o'sha faoliyatini daromad olishda qimmatli qog'ozlardan ham keng foydalaniladi, ya'ni kompaniyaga investitsiya jarayonlarini amalga oshiriladi. Endi bizda bu yerda sanab o'tganim bir nechta kamchiliklarni albatta to'g'rilash kerak, o'sha xususiylashtirish jarayoni amalga oshirilishi kerak, dividend siyosati haqiqatan ham yo'lga qo'yilishi kerak, davlatni ma'lum bir darajada o'sha ulushi bu yerda kamayishi kerak. Iloji bo'lsa xususiy tashkilotlar, aksiyadorlik jamiyatlari faoliyat yuritsa va likvidligi keng tarqalsa va ishtirokchilar soni ko'p bo'lsa, moliyaviy savodxonlik yetarli darajada amalga oshirilsa, bu maqsadga muvofiq bo'ladi deb o'ylayman. Mamlakatimizda qimmatli qog'ozlar bozori savdosi tizimlari qanday turlari mavjud? Qanday tasniflanadi? Bizda mamlakatimizda uyushgan va uyushmagan qimmatli qog'ozlar tizimlari mavjud. Uyushgan bozorga o'sha Respublika fond birjasi, LSE savdo yoki o'sha kirsa, uyushmagan bozorlarga o'sha depozitariya bilan bog'liq operatsiyalarni aytishimiz mumkin. Mamlakatimizdagi qimmatli qog'ozlar bozori iqtisodiyotimizdagi roli va o'rni qanday? Mamlakatda hozirgi kunda albatta bu juda sekinlik bilan rivojlanayotgan sohalardan biri. Boshqa Yevropa yoki AQSh mamlakatlariga qaragan taqqoslaydigan bo'lsak, juda ham past ko'rsatkichda amalga oshirilyapti. Ya'ni yalpi ichki mahsulotimizda hali 1%ga ham yetmayapti. Deyarli 0.5 yoki 0.6% atrofida tashkil qilmoqda. Lekin boshqa xorij mamlakatlarini inobatga oladigan bo'lsak, qimmatli qog'ozlar bozori iqtisodiyotda muhim rol o'ynaydi. Misol tariqasida AQSh mamlakatini olishimiz mumkin, Yevropa kontinental mamlakatlarini bularning yorqin misol sifatida olishimiz mumkin. Istiqbolda albatta korxonalarni shu non-anaviy faqatgina bizga ma'lumki, bizda moliyalashtirish, korxonalarni moliyalashtirish faqatgina tijorat banklari orqali amalga oshirilyapti va bu jarayonda qimmatli qog'ozlar borib non-anaviy usullarda moliyalashtirish, ya'ni o'sha qimmatli qog'ozlar orqali fond birjalar orqali moliyalashtirish ham sekin-sekin baribir amalga oshiriladi. Bu shu jarayonda ketmoqda, chunki har bir korxonaga albatta moliyaviy resurslar kerak va buni amalga oshirishda ushbu usullardan foydalanish rivojlanish ketadi. Avvalambor vaqt ajratganingiz uchun, yaxshi ma'lumotlar uchun, suhbatga rozi bo'lganingiz uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat. Rahmat.